Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. İnşallah bugünkü suhbetimiz kıyametin kiçkine alamatları hakkında boladı. Yani ahir zamanda kıyametine yakın bol şeyye dalalat kıladigen ahir zaman alamatları hususunda boladı. Kıyamet saati şubhasız keladi. Bu Allah subhanahu ve ta'ala tomonidan berilgan haq va'da. Estaizu billah. İnne sa'ata la atiyatun la rayba fiha velakinne ekseran nasi la yu'minun. Albatta kıyamet saati kelguchidir. U haqida shak shubha yo'qdir. Lekin ko'p odamlar uning kelishiga iymon keltirmaslar. Va inne sa'ata la atiyatun fafsahis safhal jamil. Soat kıyamet ham shak shubhasiz kelguchidir. Bas shunday ekan, ey Muhammad, siz johil kimsalarning yetkazayotgan azor aziyatlarga sabr toqat qiling va ulardan chiroyli yuz o'girish bilan yuz o'giring. Fa inna ajalallohi la'at va huwa as-samiul alim. Albatta Alloh belgilagan mukofot va jazo fursati shak shubhasiz kelguchidir. U eshitguvchi, bilguvchi bo'lgan zotdir. Allahu la ilaha illahu la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fih ve men asdaqu minallahi haditha. Yolg'iz Allohdan o'zga hech qanday iloh yo'qdir. U sizlarni hech shak shubhasiz bo'lgan qiyomat kunida to'playdi. Allohdan ko'ra rostgo'roq kim bor? Alloh subhanahu va taolo qiyomat kunini kelishligini haqligini mana bu qancha oyatlarda siz bilan bizga bayon qildi. Qiyomat soati Alloh taqdir qilgan kunda, taqdir qilgan soatda keladi. Vazzariyati zarwa falhamilati wiqra faljariyati yusra falmuqassimati amra innama tu'aduna lasadiq va innad-dina lawaqi'. Bulutlarni surib ketguvchi shamollarga, yuk yomg'ir tashuvchi bulutlarga, suv yuzida yengil suzib boruvchi kemalarga va Allohning amri bilan barcha ishlarni taqsimlaguvchi farishtalarga qasamki, sizlarga va'da qilinayotgan narsa qayta tirilish shak shubhasiz haqqi rostdir. Va albatta qiyomat kunida hisob-kitob qilingandan keyin jazo mukofot voqei bo'lguchidir. Qiyomat haq, Alloh subhanahu va taolo bunga haqligiga va'da bergan, qasam ichgan Alloh ta'til qilgan kunda bo'ladi. Vattur va kitobim mastur fi raqqin manshur wal baytil ma'mur was saqfil marfu' wal bahril masjur inna azaba rabbika lawaqi' ma lahu min dafi'. Tur tog'iga ochiq sahifaga yozilgan kitob Qur'onga, baytul ma'murga baland ko'tarilgan tomga, osmonga va to'lib toshigan dengizga qasamki, Parvardigoringizning azobi shak shubhasiz voqea bo'lguchidir. Uning uchun biron daf qiluvchi yo'q, to'siq yo'qdir. Kofirlar qiyomatni borligini inkor qilishdi. Qiyomatni borligiga iymon keltirishmadi. Alloh subhanahu va taolo ularga shunday javob berdi. Va qala allazina kafaru la ta'tina as-sa'a qul bala va robbi la ta'tiyannakum. Kofir bo'lgan kimsalar bizlarga qiyomat soati kelmas dedilar. Ey Muhammad, ularga ayting, yo'q. G'aybni bilguvchi Parvardigorimga qasamki, shak shubhasiz u qiyomat sizlarga albatta kelur. Quyida qiyomat haqida Alloh taoloning aytgan ba'zi bir oyatlarni o'qigan bo'ldik. Qiyomatda qachon bo'lishligini Alloh subhanahu va taolo o'zini ilmi azalisida yozib qo'ydi. Va bu ilmni faqat o'ziga xos qildiki, na bir payg'ambar na bir muqarrab farishtaga bu ilmni bildirgani yo'q. Agar kimdir bilishi mumkin bo'lganida, albatta Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam sayyidul bashar bo'lgan Rasululloh bu narsadan xabardor bo'lgan bo'lar edi. Qiyomatni qachon bo'lishligini hech kim bilmaydi. Lekin Alloh taolo Qur'onda va payg'ambar aleyhissalom o'zining sunnatlarida, hadislarida qiyomatga yaqin, qiyomat soatlari yaqin bo'lgan paytda sodir bo'ladigan ba'zi bir alomatlarni belgilarini bayon qilingan. Ulardan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam zamonlarida oyni ikkiga bo'linganligi. Iqtorobatis sa'a va shaqqal qamar. Qiyomat soati yaqinlashib qoldi va oy ham bo'lindi. Mana Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan mushriklar
mucize talep kıyan payette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayını ikiye bölüp Allah'ın izni bilen kürsatı verdi. Allah da alet yaptı. Ay bölündü, kıyamet az kaldı deydi. Ben şimdi tabi saval tuğuladı. Peygamberimiz de ayı bölü vergeni gibi 1400 yıl boğazan bosa. Ha kıyamet bu mu yaptı yok? Göya ki kıyamet ayını bölünüşlü gibi lan kıyamet yakın buldu desin yani bir 50 yıl yok ki 100 yıldan ki bazı bir adamlarda nazarıda kıyamet buluş gereken de şaşırtır işe Nabi sallallahu aleyhi ve sellem aldı ya Resulullah metessa'a kıyamet kaçan buladı da o da Resulullah nimet erkeliğiz var dedi. Yani hem yok zor bop getti mi ki en tezra kıyamet olsun ama mükafatımız var avaleylik toplanıp kaldı degen de kal. Ata emrullahi fela testa'ciluh subhanahu ve ta'ala emma yushrikun. Allah'ın farmanı yani kıyamet kelip kaldı. Bas sizler ey müşrikler onu şaştırmayı koya kalınlar. Allah onların şirklerden pak ve yüksektir. Allah da olanı ne yaptı? Kıyamet kayın boldu diye yaptı. Bu gene yok o hala. Ha cennetki hiç kim pirgeni yok hala. Cennetke kirdi, cennet yazıldı, dozakıra dozaka kirdi de Allah da ötken zaman feyledi sigasta yapır yaptı. Şimdi siz bilen bizi vaktke, zamanke koyan ölçavımız bilen Allah subhanahu ve ta'ala'nın ölçavı barabarmaz. İnnehum yaravnehu ba'ide ve narahu qariba. Çünkü ular o günü uzakta bulurlar, biz ise onu yakınlığını bulurmuz. Allah Ta'ala için ne de gelmezse? Bir günü 50 milyillik eteğin deydi. Yani Allah Ta'ala'da nazlideki bir gün, ana şu mağara suratıya karediyen bulsak, bir gün siladi 50 milyilliklerle beraber deydi. Yani 1400 yıl ne de gelmezse onu aldı da. اقترب للناس حسابهم وهم في غفله معرضون odamlarga hisob kitoblari ya'ni qiyomat qoyim bo'lishi yaqinlashib qoldi ular esa g'aflatda iymon keltirib yaxshi amal qilishdan yuz o'giruvchilar mana aytdik kichkina qiyomat deb kishining vafoti aytiladi har bitta odamni vafoti kelishligi ajali kelib joni chiqib ketishligi bilan uni qiyomati qoyim bo'ldi ya'ni Alloh taolo insonlarni ajali yaqin bo'lib turib ölüm yakın bulup durgen payette savabli amallardan yüze girip onge bir kafir bulup geti yaptı deydi. Kuyuda bana o ayetlerde okuduk. Şimdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etken hadisleri kulak salamız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den kuyuda ya hadis getirildi. Buhari ve Müslüm'den. Hadisler Buhari ve Müslüm'den buradadır. Zayıf hadisi yok bir yerde. Sizlerden avvalgi ötken ümmetlerini yaşayıp ötkezgen vaktları bilen, sizlerden yaşayan vaktinizin misali, huddu künnin asır bilen Şam arasındaki vakti yok şeydi. Şarkılayınız şimdi. Bir günlü 24 saat desiz, şu 24 saatte içi de asır bilen Şam'da ortasındaki vakt, 2 saat. Yani 24 saatte 2 saatiyle koyan degeni. Adam aleyhisselam yerine çükenden başlayıp, kıyamet saati geçe 24 saat vardı faras kısak, 22 saat ötüp gitti de yani. 2 saatli müddet de şey yapız buradalar. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ad-dünya sa'a fece'alha ta'a. Dünya 1 saatlik ömür deydi. Şu 1 saatli ibadet gaylantırıyla deydi. Buhari ve Müslüm'den getirgen kuyudaki hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu ne merhametlidir. Men ve kıyamet saati mana şimdi yubaralıydı. Yusuflar ma bir-birge barmağıdı yapıştırıyanı yakarmayalar. Birini ikincisi de uzunluğu yakarayalar. Mufasırlar bana şu hadiste şahla batadı ki insaniyette yaşaş müddeti bana şu orta barmağıdı uzunluğu geçerli olsa körsat kişi barmağıdı uzunluğu geçerli vakit tügedi. Bana şu aşıp koyan vakti içerli geçerli kaldı deydi. Körsat kişi barmağıdan orta barmağı kança aşıp durgen olsa insaniyette muazzam hayatını bana şu kısmı tügedi az yine nasıl kaldı deyken. Eğer mülahaza kıladıyan olsaydı biraderler, cüdeye mas kaldı. Cüdeye mas kaldı. Kafirlerden hem, Müslümanlardan hem, Müslümanlarda hatta bazı alimleri, ana şu İslamlı başıda kıyametini, vaktini belgilemek için bugünler bu oldu. Bazıları açtı, 500 yıldan ki kıyamet buladı işte. 500 yıl öttü, kalıp duruşu da kıyamet bulmadı. 700 yıldır görüştü ki, 700 yıldan öttü, kıyamet bulmadı. 1000 yıldır görüştü, bulmadı. 1700 yıldı işte, bulmadı. Bu muydu? Ular etken müddette bu miydi? Çünkü Allah subhanahu wa ta'ala özünü huzurda alıp koyan beşte gayb ilimde bittesi kıyametini kaçan buluşuyor. Televizyonda körgen bu seyler bir
Bir iki yol bo'lib qoldi. Rossiyaning qaysi bir shaharida qandaydir bir sektani vakillar yerni ta'kirib ketishdi. Motosda kuni qiyomat bo'ladi deb, ularni qutqaraman deb bu yerdagi mehmonlar tushsa, o'zimizni portlatib yuboramiz deb tomosha bo'lishdi. Qiyomatda qachon bo'lishini aytayotgan odam kazzob bo'ladi. Chunki buni kim biladi? Alloh subhanahu va taolo o'zi biladi. Buning ilmi faqat Alloh taolaning o'ziga ma'lum. Alloh taolo Muhammad alayhisalomga quyidagi oyatlar bilan xitob qiladi. Astaudu billah. Yas'alunaka anis sa'a ayyana mursaha fima anta min zikraha ila rabbika muntahaha innama anta munziru man yakhshaha ka'annahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa 'ashiyatan aw duhaha. Ey Muhammad, müşriklar sizden o'sha qiyomat soatini qachon voqe bo'lishi haqida so'raydilar. Siz qayerdasiz u? Ya'ni qiyomat qachon bo'lishini bilish, zikr qilish, eslash qayerda? Ya'ni siz hech qachon u kunni vaqtini aytib bera olmaysiz. Uni bilish yolg'iz Parvardigoringizga borib to'xtar. Siz faqat o'sha qiyomatdan qo'rqadigan kishilarni ogohlantiruvchisiz xolos. Ammo u kunni qachon voqe bo'lishini aytib berish sizning vazifangiz emas. Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha qul innama ilmuha inda robbi la yujalliha li waqtiha illa hu. Ey Muhammad, sizdan soat, ya'ni qiyomat qachon voqe bo'ladi deb so'raydilar. Ayting, uning bilimi faqatgina Parvardigorim dargohidadir. Vaqti soati kelganda ham faqat o'zi oshkor qilar. Yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Qayerda Qur'onda oyatga quloq solsangiz, Allohga iymon keltiradi, oxiratga iymon keltiradi. Allohga iymon keltiradi, qiyomatga iymon keltiradi. Nima uchun birinchidan aytilmayapti? Insonni gunoh ishlarini qilishlikdan nima to'sadi? O'sha oxiratda Allohni oldi hisob-kitobdan qo'rqishlik. Siz bilan bizni gunoh qilishdan nima to'sadi? Qiyomatga ishonganligimiz. Qachon endi? O, qachon beri? O, odam alayhisolamdan beri aytar ekan, qiyomat qilgan bo'lmadi-yu. Bizga qachon bo'lishiga qiziq emas. Biz u yerga nima tarigar kelib qolishligimiz qiziq. Yas'aluka an-nasu anis sa'a qul innama ilmuha indalloh va ma yudrika la'alla as-sa'ata takunu qariba. Odamlar sizdan qiyomat soati qachon bo'lishi haqida so'raydilar. U soatni bilish yolg'iz Allohning huzuridadir deb ayting. Qayerdan bilasiz? Ehtimol u soat yaqin kelib qolgandir. Mana uch oyatga qarasangiz, yas'alunaka, yas'alunaka, yas'aluka. Sizdan so'rashadi. Sizdan nimaga sizdan so'rashadi? Siz qayerdan bilasiz bu narsani? Uni ilmi faqat Alloh taoloning huzurida. Qiyomat vaqtini qachon ekanligi haqidagi ilm Alloh taoloning huzurida qoldi, o'zining huzurida qoldirgan 5 g'ayb ilmning biridir. Ularni Alloh taolo bildirmadi, yashirdi nima uchun? Toki odamlar harakatini qilsin. Agar inson qiyomat qachon bo'lishini bilsa yoki o'zini kichkina qiyomati, o'limini qachonligini bilsa zo'r bo'ladi-da. Gunoh ma'siyatni isrof qilib yurib o'limiga 1 yil yarim yil qolganda harakatini qilib qoladi. Imtihonning imtihonligi shundaki, qachonligini bilmaysiz. Doimiy suratda tayyorgarlik kerak bo'ladi. Qiyomatni qachon bo'lishi haqida so'rab surishtirishlik joiz emasligi ulamolar tomonidan aytilgan. Agar kimdir bilishi mumkin bo'lganda, albatta payg'ambarimiz bilar edi. Mana mashhur hadis, ko'pchiligimiz eshitganmiz. Jibril alayhissalom Muhammad alayhissalomni oldiga bir notanish kishi suratda kirib kelib o'tirib, bir qancha savollarni so'raydi. Jibril odam suratida kirib payg'ambarimizdan so'rayapti, sahobalarga dars beryapti. So'ralgan savollarning ichida fa akhbirni anis sa'a, menga qiyomat haqida xabar bering deganida Rasululloh mal mas'ulu anha bi'alama minas sa'il. So'rovchidan ko'ra so'raluvchi ko'p narsani biluvchi emas dedi. Ya'ni siz bilmagandek, ey Jibril, men ham bilmayman dedi. Jibril ham bilmaydi, Muhammad alayhisalom ham bilmaydi. Lekin Nabi sallallohu alayhi vasallam risolatni yetkizdi. Omonatni ado qildi. Ummat uchun nima kerak bo'lsa, ilmdan nima kerak bo'lsa hammasini bildirib o'tdi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam qiyomat soati yaqin bo'lganda sodir bo'ladigan amallarni ko'plarini aytib berdi. Sahobalar tirik davrida Kufani bir qizil tutun qopladi. Qizil tuman deysizlarmi? Qizil shamol deysizlarmi? Qizil tutun qopladi. Shunda kofaliklar qiyomat qoyim bo'ldi deydi. Ularning orasida ulug' sahobiy Abdulloh ibn Mas'ud roziyallohu anhu bor dedi, yo'q dedi. Allohga qasam qiyomat emas bu dedi.
Çünkü kıyamet hali falan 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 işler bulmasından durup, falan falan işler bulmasından durup, kıyamet kayın bu mid dedi. Yani sahabalarga Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, kıyamet geçi bu adı gençlerde hamasını ayeti bergen dedi. Bugünkü subatımız bana şu kıyamet alamatlarının kişileri hakkıda. Kıyametin katta kişi alamatları var. Kişik alamatları, kıyametin yakınlaşkenliğini bildirse, katta alamatları kıyametin keygenliğini bildirirdi. Biz ana şu kıyamette yakınlaşkenliği inşallah kıladırken alamatlarda yaklaşamız. Abi Zeyd Amr ibn Ahtab'dan rivayet kılınadı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem biz bilen Bamdat namazını okudu. Bamdat'ta okup olayım hutubu minberge çıktı. Bizge hutubu okudu peşin geçe. Peşin geçe tohtamasından ders öttü. Sonra peşin buldu. Çüp peşinde okudu. Peşinde okup olayım yine minberge çıktı. Asır geçe hutubu etti. Asır geçe ders öttü bizge. Kıyamet geçe bola diyen işlerde bir katar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sana verdi. Sonra asır namazı buldu. Asır namazını okudu. Yine minberge çıktı. Şam vakti geçe bizge kıyamet alamatları hakkında yapıp verdi. Tasavvukluyular. Bamdat'tan Şam geçe Resulullah tohtamasından kıyamet kayın bugünkü kadar sadır bola diyen hem mekatta kiçi alamatları da eti verdi. Sahabalar etişarı da içimizde köprak esle koyanımız köprak bilimdanımız buldu. En köp esnaf ayın kim oldu? Huzayfa ibn al-Yamani raziyallahu anhu. O kişi Peygamberimizin sırları neyesiydi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in katıplardan idi. En köp yatılıp koyan Abu Hurayra oldu. Huzayfa ibn al-Yamani raziyallahu anhu malar oldu. Demek biz uyanıp çıkadigen ahir zamandaki boladigen fitneler arası da malum bir vakitte bulup malum bir kavmge tasir kıladiyanlar yan var. Ve bütün yeryüzüge tasir kıladiyanlar yan var. Şunday bir işaretler geldi ki, ana şu ahir zamanla kıyamet alamatları payda buluştu başlayanda, bir kişi hayattan göre ölümlü köprü arzu kıpkol şey hakkında haberler kegen. İmam Müslim sahillerde keltirilgen hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şunday dediler. Canım koluda bulgen zatke kasam ki, bir kişi kabir aldıdan ötüp, özünü açık durgen kabirge urup, kaniydi şu kabir diyatken adam men bosam deydi. Karzı bu muydu diyordu Resulullah. Dardı bu muydu? Musibatı bu muydu? Fakat fitnelerde köpeğe ketkeni giden ölümle özüge arzu kılıp sorup kalan deydi. Ahir zaman alamatlarından Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ettiler. Katillik köpeğe adı. Katillik köpeğe adı. İmam Buhari ve Müslim sahillerde kilitirilgen Resulullah ettiler ki kıyamet saati yakınlaşken de şündekünler buladı ki cahillik yani savatsızlık köpeğe adı. İlim köterledi. Ket adı. Harç köpeğe adı. Harç katillik. Katillik şu derecede köp buladı ki uruçlarda sebepli bir sebep uruçlarda köp bulgenle giden erkeklerinin sonu nihayette azayıp ayarlarının sonu köpeyip getirdi. Resulullah Buhari ve Müslim getirdiği hadisle dediler ilimli köterilişi cahillikli köpeyişi zinanı köpeyişi arahorlikli köpeyişi erkekler azayıp 50 ayolga bir erkek kalışlığı kıyametinin alametlerinden. Karab duruyorlar. İlimce abatmaz aramızda. Bu ilimsizlik künden künge küçüğe bari yaptı. Künden künge savasızlaşı bari yaptı. Etibar veriler. Cahilli köpeği yaptı. Zina köpeği yaptı. Zinada turu bilmedim yani kanaka turu buluşum mümkün. Televizyon diyen var, radyo diyen var, kiyim diyen var, sözümüz diyen var, kiyimimiz diyen. Hem yokumuzda var. Hatta ki aşkara, zinaya ana şu reklamalar turibdi. Tanishaman va hokazolar. Ko'ryapsizlar shu narsalarni. Aloqorlikni ko'payishi, gapirishni hojati yo'q. Siz bilan biz tug'iliblar, magazinlar to'ldir xilma-xil aroqlarni ko'rganligimizdan buni qiyomatning alomati ekanligi ham esimizdan chiqib qolgan. Buni qoyim bo'lganiga ancha bo'ldi. Erkaklar ozayib ketadi. 50 ta ayolga bitta erkak qoladi oxir zamonga borib deydi. Tug'ilishlikni qaranglar-da. Tug'ilishlik qaranglar da. Ayollarda tug'ilishligi ko'proq erkaklar tug'ilishligidan ko'ra. Urushlar ko'p bo'lganligi tufayli erkaklar ko'p qirilib ketadi. Bu urushlarda sababi bor ham bor, besabablari ham bor. Rasululloh aytadilarki, Imom Muslim sahihlarda keltirilgan, jonim qo'lida bo'lgan zotga qasamki, shunday zamonlar keladiki, ana shu zamonlarda qotil ro'parasida o'ldirgan odamini nimaga o'ldirganligini bilmaydi. O'lgan nima uchun o'lganligini bilmaydi. Qotillik avj oladi. Rasululloh oxir zamonda bo'ladigan ishlarda
qisqagina hadislarda juda ko'plarini aytib bergan. Imom Buxoriy va Muslim rivoyatda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar, bu bo'lgan ishlar endi. Da'volari, ya'ni kalimalari bir bo'lgan ikki buyuk toifa bir-birlari bilan urushmagunlaricha qiyomat qoyim bo'lmaydi. Ularning oralarida katta qatl o'n bo'ladi. Ya'ni ikkita toifa urushadi bir-biri bilan, ikkalasining ham kalimasi bitta. O'rtasida katta qirg'in bo'ladi. Bu ulamolar mana shu hadisni sahobalar davrida sahobalarning o'rtasiga tushgan fitna tufayli Ali ibn Abi Talib tarafdorlari va Muoviya ibn Abi Sufyon tarafdorlari ikkiga bo'linib, o'rtasida katta jang bo'lganligi ishora deyishadi. Keyinchalik tobeinlar bilan sahobalar o'rtasida mana shunday jang bo'ldi. Mana shu ikkala jangda Siffin va Jamal ma'rakalarida 70 mingga yaqin kishi vafot etdi. Mana aytganmiz, oxir zamon ilmini o'rganishlik Rasulullohning so'zlariga bo'lgan iymonimizni kuchaytiradi. Chunki Rasululloh aytgan ishlarda ba'zilarini bo'lganligini ko'rganingizdan keyin hali bo'lmagan ba'zi aytgan alomatlariga ishonchimiz ziyoda bo'ladimi? Mana oxirat ilmini o'rganishlikning foydalaridan. Rasululloh kelajakda bo'ladigan ishlardan aytib bergan edi. Yolg'onchilardan, dajjollardan, ya'ni yolg'onchi payg'ambarlardan 30tasi chiqmagunicha qiyomat qoyim bo'lmaydi. Nechtas chiqdi hozir? Savol tug'iladi. Ha, unaqalar ko'p bo'ldi-yu, nima endi payg'ambarimiz 30ta deyapti desa, mufassirlar javob beradiki, unaqa ozgina odam erchitib, men payg'ambarman deb chiqqanlari ko'p bo'lgan. Lekin dunyoga ta'sir o'tkazgan, orqasidan juda ko'p kishilarni ergashtirgan mana shunday yolg'onchi payg'ambarlar 30ta bo'lishi. Bular ham bo'ldi, birodarlar. Ya'ni chiqyapti mayda-chuydalari. Mana shunday orqasidan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonida ko'zga ko'ringan murxabir yolg'onchi payg'ambarlardan Musaylama kazzob, Asvad al-Unsi, Tulah ibn Huvayrid shunga o'xshaganlar. Mana siz bilan biz oxir zamonning, qiyomatning kichik alomatlari haqidagi darsimizni bugun birinchisini o'qigan bo'ldik. Inshaalloh keyingi darsimizda davomini o'qiymiz. Bu oxir zamonga yaqin bo'ladigan ishlar haqida aytilgan hadislarni eshitgan saringiz tezroq harakat qilib olishlik kerak ekan. Tezroq ibodat yig'ilib qolishlik kerak ekan. O'tkazib qolishim kerak ekan oxiratga savobdan degan shuur paydo bo'ladi. Inshaalloh darsimizning davomini ertaga davom etkazgan bo'lamiz. Aqulu qawli hada. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Assalotu vassalomu ala Muhammadin va ala alihi va ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Oxir zamonning kichik alomatlari haqida olib borayotgan darsimizni davom etkazamiz. Oxir zamon yaqin bo'lganda sodir bo'ladigan kichik alomatlarning yana bittasi ilmning ko'tarilishi. Ilmning ko'tarilishi bu birdaniga ilm yo'q bo'lib qolmaydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar, Alloh subhanahu va taolo ilmni birdaniga ko'tarib olib qo'ymaydi, balki olimlarni ketkizishligi bilan ilmni olib qo'yadi. Ilm birdaniga yo'q bo'lib qolmaydi. Kitoblar turadi, kitoblar tashlanadi, terilib turadi, ma'lumot nihoyatda ko'p bo'ladi, lekin xalq mana shu ilmni o'rganishlikka iqbol qilmay qo'yadi. O'rganishlikka harakat qilmay qo'yadi. Hozirgi kunda insof qilib aytadigan bo'lsak, mana shu yerda o'tirgan yoshlarning nechi foizi o'tgan oyda nechta kitobni tugatdi? O'tgan oyda demaylik, o'tgan yilda aytaylik. Shu savolni beraylik o'zimizga. Biz televizorda ko'rib, radioda eshitib turib, ba'zi bir hali bir ilmiy ko'rsatuvlarda ko'rib, bir ma'lumotimiz oshirayotgan bo'lyapmiz, lekin hech qachon kitob o'qigan bilan barobar bo'lmaydi bu narsa. Alloh rahmat qilgan kishilargina kitob o'qiydi. Mana shu siz bilan biz oramizdan ilm ko'tarilib ketayotganligini belgisi. Kitob o'qib bir narsani o'rganishdan o'niga bitta telefon qilib palonchi harakatdan so'rab olamiz. Bitta xat yozibdi, domladan eshitib olamiz, bo'ldi. Shu bilan haligi ilmda ega bo'lgan bo'ldi. Hech kim qiziqib o'zi kitob olib o'qimaydi. Mana shu qiyomatni, oxir zamonni mayda alomatlaridan deyiladi. Ya'ni ilm birdaniga kitoblarda yo'q bo'lib ketishligi bilan yo'q bo'lib olinib ketmaydi, balki kishilarni ilmga iqbol qilmay qo'yganligi tufayli tortilib ketadi. Oxir zamonda sodir bo'ladigan alomatlardan zilzalalar ko'payadi. Oxir zamonda alomatlarni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yataqorabu zaman deganlar. Zamonlar qisqaradi yoki zamonlar yaqinlashadi deydi. Ba'zi ulamolar mana shu sharhiga berganda quloq soladigan bo'lsak, sharhida shunday aytadiki, vaqtni barakasi ketadi deyshadi. Xususan ko'rib turibmiz, Ramazonda 2-chi 10 kunligi boshlandi, birodarlar. Kecha Ramazon keldi deyatuvdik. Kecha bir hafta bo'pti deyatuvdik. Mana bugun
ikkinchi 10 kunlik boshlandi deyapmiz. Birodarlar, his qilyapsizlar vaqt o'tayotganligini. Biz nimaga Ramazonda 10 kun o'tganligini hozir aytyapmiz. Chunki sanaymiz-da Ramazonni, 5-chi kuni, 6-chi kuni deb. Endi bunaqa oydan qanchasi, bunaqa yildan qanchasi o'tib ketyapti. Uylanganlar qaraylaringlar, necha yil bo'ldi o'tgan uylanganingizlarga. Uylanmaganlar qaraylar-da, maktabni qachon birinchi marta ostonasini oxlab o'tganingizlarga. Vaqtni qisqarishi mana shu zamon vaqtdan baraka ketishligini bitir. Hozir peshingacha bir ish qilsangiz ulgudingiz, agar peshin bo'ldimi shu bilan kun tugadi. Kattalarimiz aytsin, bolalik paytini eslasa, ertalab turib molini qo'yini haydab tolaga boqib kelib, yana allaqancha ishini qilib, kechki paytga borganda ham bir vaqt oshib qolar edi. Hozirgi kunda ulgimayapmiz. Vaholanki avvalgilar, e'tibor beringlar. Eskilar to'y qilgan paytda piyada yurib hamma qarindoshlarigini aylanib kelgan, birortasi qolmagan, ulgigan hammasiga. Hozir bo'lsa telefon bor, mashina bor, hamma yo'q bor, yana ulgimayapmiz. Nimani belgisi shu? Oxir zamonning belgisi vaqtdan barakani ketishligi. Yana ba'zi bir olimlar esa mana shu 24 soat 18 soat yoki 16 soatga qisqarib qoladi deganlar ham bor ekan sharh berganlar ichida. Ya'ni 24 soat bundan 1000 yil burun 24 soat deylik, hozirga kelib turib o'sha paytda 18 yoki 16 soatga yaqin bo'lib qoladi degan sharhlar ham bor ekan. Yana zamonaviy olimlarning bergan sharhida esa zamon vaqtni qisqarishidan maqsad uzoq masofaga uzoq vaqt talab qilinmay qo'yadi. Ya'ni hajga borib kelgan 6 oy vaqt ketgan bo'lsa, avval piyoda yoki otda. Hozir ma'lum bir haftalar ichida borib kelinyapti. Yoki bir xabarni boshqa bir mamlakatga ishlikka 10 kun vaqt ketsa, hozir bir necha sekund o'zi yetyapti. Vaqt qisqaradi degan so'zni mana shunday bir sharhlarni ulamolarimiz keltirib o'tadi. Oxir zamonda alomatlaridan fitnalar ko'payadi, harj ko'payadi. Harj bu qotillik. Mana kechagi suhbatimizda buni haqida to'liq aytib bergan bo'ldik. Oxir zamonda alomatlarini Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar, bu sahih hadislar. Oralaringizda mol dunyo ko'payadi. Mol egasi uning sadaqasini qabul qiladigan kishini izlab g'am chekadi. Ya'ni mol dunyo shunday ko'p bo'ladiki, sadaqa oladigan yoki zakot oladigan odamni istab topishlik amr mahol bo'lib qoladi. Bu bo'ldimi, bo'lmadimi? Nima deysizlar? Biz o'zimizni islomimizni tarixini o'qimaganligimiz uchun nima turibmiz? Agar o'qigan bo'lganimizda aytardik, ha, bu bo'lgan. Umar ibn Abdulaziz davrida zakot oladigan odam qolmagan. Odamlar doppisiga tillasini solib, qaysi odam kambag'al ekan deb istab yurgan. Biz tariximizni bilmay, shunday bir zamoni saodat bo'lganki, birodarlar, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam asrdan keyin mana Umar ibn Abdulaziz bor yo'g'i 2 yil 4 oy xalifa bo'lgan. Umar ibn Xattobning zurriyotidan bo'lgan bu kishi. Lekin adolat bilan hukm yurgizgan podshohga Alloh taolo rayyat uchun qanday barakot to'kib qo'ydi. 2 yil 4 oy podshohlik qildi, xalifalik qildi, barakot shunday yog'ilib ketdi. Zakot oladigan, sadaqa oladigan odam qolmadi. Bu bo'lib o'tdi bu. Bu alomati bo'lganiga 1000 yil bo'lyapti birodarlar. O qachon kelar ekan o'sha davr? Zo'r bo'lsa kerak, hamma boy bo'lsa deb kutmaylik, bo'ldi bu narsa. Aynan biz ummat tusida bo'ldi. Nabiy sollallohu alayhi vasallamdan boshqa hadislarda keladi, bir kishi boshqa kishining oldiga borib sadaqasini bersa, u agar kecha kelganingizda qabul qilar edim, bugungi ehtiyojim yo'q deb javob beradi deydi. Bu aynan shu Umar ibn Abdulaziz zamonlarida bo'lgan ishlar. Bu alomat bo'lib bo'lganiga 1000 yildan o'tdi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam oxir zamonda alomatlarni sanab o'tar ekan Antara khufatal uratal alata ri'ashshay yatatawaluna fil buniyan. Jibril alayhissalom notanish odam suratida kelib payg'ambarimiz oldiga o'tirdi, mashhur hadis. Iymon haqida, islom haqida, ihson haqida so'radi, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam javob berdi. So'ngra Jibril aytdi, qiyomat haqida gapirib bering dedi. Payg'ambarimiz bu inson ko'rinishida o'tirgan ro'parasidagi Jibrilga sizdan men ko'p bilmayman dedi. Unda uning alomatlari haqida aytib bering deganida alomatlardan shuni sanadiki, yalang oyoq, yalang'och, notayin qo'y boqarlar. Binolarni musobaqaga bir-biridan kim o'zarga balab soladi dedi. Ya Rasululloh, bu yalang oyoq, yalang bosh, betayin cho'ponlar kim deganda arablar dedi. Mana Dubayda qarang, boshqa arab mamlakatlarini qarang, ana shu baland binolarda solishida musobaqa o'ynayapti, bizda yo'q unaqa binolar. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aynan nima deb javob beryapti? Arablar deyapti. Bo'layaptimi? Birodarlar, oxir zamon haqida aytilgan alomatlarning maydalari, ya'ni kichik alomatlari qoyim bo'ldi, kattalariga qoldi faqat.
Endi Alloh saqlasin. Kattalardan bittasi boshlasa zohir bo'lishlaydi. Qolgani xuddi tasbihda ipini uzib qo'ysangiz, birini ketidan ikkinchisi shotirab tushib ketgandek, birini quvib ikkinchisi keladi. Oxir zamonning alomatlaridan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar, shunday fitnalar ko'payadiki, bir kishi boshqa bir kishining qabri oldidan o'tib, qani edi shu mayyitni o'rnida men bo'lsam deb qoladi. Va holanki buni dardi ham bo'lmaydi, birovlardan qarzi ham bo'lmaydi. Fitnani ko'pligidan hayotdan ko'ra o'lim uchun afzal bo'lib qoladi. Oxir zamonning sanalgan alomatlaridan kun o'zining botishidan chiqadi. Bu oxirgi vaqtda bo'ladigan eng katta alomatlardan. İmam Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan quyidagi hadisda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam oxir zamonda sodir bo'ladigan 6 ta alomatni xos aytib o'tdilar. Auf ibn Malik roziyallohu anhu'dan. Biz Nabiy sallallohu alayhi vasallam bilan Tabuk g'azotida birga edik. U zotning oldiga kelganimda u zot teridan tikilgan kapan ichida o'tirardi. Menga qarab turib, Auf, qiyomatga yaqin sodir bo'ladigan 6 ta narsani sanagin dedi. Ya'ni hozir payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qiyomat soati yaqin bo'lguncha sodir bo'ladigan 6 ta ishni aytib o'tadilar. Mening vafotim dedi. Bu istu ana vassa hatayn degan Rasululloh. Men va qiyomatni mana shunda yuborilganmiz dedi. Ya'ni men kelishligim oxir zamonning belgisi. Endi vafotim oxir zamonning yana yaqinlashganligini belgisi. Ikkinchi belgi. Baytul Maqdisning fath qilinishi. Baytul Maqdis Quddus yoki Yerusalim. Umar ibn Xattob davrida fath qilindi. Payg'ambarimiz aytgan u bashorat ham amalga oshdi. Ikkinchisi ham bo'ldi. So'ngra sizlarning oralaringizda nochor qo'ylarni o'lim olib ketgandek bo'ladigan katta o'lim. Bu Umar ibn Xattob davrida Amvos vabosi deyiladi. Shunday bir vabo bo'lib keldiki, bu musulmon ummatining ustiga juda ko'pchilik kishi qirilib ketdi. Bu aytgan payg'ambarimizni alomat ham zohir bo'ldi. To'rtinchisi, mol ko'payadi. Bir kishiga 100 dinor berilsa, yana norozi bo'lib g'azablanadi. Bu yerda aytilgan 100 dinor 100 oltin dinori bo'ladi. Ya'ni moli dunyoda ko'payib ketishiga, oltindan narxi pastlab ketishiga ishoraki, 100 dinor oltin olgan kishi oz deb turib norozi bo'lib ketadi. 5-chi alomati, arablarning uylariga birortasini adashtirmasdan, birortasini qoldirmasdan kiradigan fitna sodir bo'ladi. Bu mana o'tgan safargi darsimizda aytdik, sahobalar o'rtasida bo'lgan fitna. Sahobalar va tobiinlar o'rtasida bo'lgan fitnaki 70 ming odam bunda vafot qildi. Payg'ambarimiz aytgan bu alomat ham sodir bo'ldi. 6-chi alomati. So'ngra sizlar va Banu Asfar o'rtasida tinchlik sulhi bo'ladi. Ya'ni Banu Asfar deb turib, mana sharqda Banu Asfar deb Yevropa narzada turiladi. Musulmonlar bilan Banu Asfar yevropaliklar sulhga kelishadi deydi. Oxir zamon alomatlaridan payg'ambar sollallohu alayhi vasallam oyning yorilishini aytib berganlar. Iqtarabatis sa'atu wa shaqqal qamar va in yaraw ayatan yuridu va yaqulu sihrun mustamir. Bu payg'ambar sollallohu alayhi vasallam zamonida bo'ldi. Qiyomat soati yaqinlashib qoldi va oy ham bo'lindi. Agar ular biron oyat mo'jiza ko'rsalar, yuz o'girurlar va bu har doimgidek sehr ko'darlar. Hijoz olovi. Bu payg'ambar sallallohu alayhi vasallam oxir zamonga yaqin sodir bo'ladigan ishlar ichida aytgan eng ochiq alomatlar. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytganlar: La taqumus sa'a hatta takhruja narun bi ardil Hijaz tudiyu biha laha tuzi'u laha anaqil ibili bi busra. Hijoz yerlaridan Busrodagi tuyalarni bo'ynini yoritadigan darajada ulkan bir olov chiqmasdan qiyomat qoyim bo'lmaydi. Hijoz bu Arabiston yerlari. Arab yarimoroli bormi? Mana shu Arab Hijoz yeridan shunday bir o't chiqadiki, Shomda turgan tuyalarni bo'yniniga yorg'i tushadi deydi. O'ylab ko'ringlar, bu o't Madinadan chiqqan birodarlar. Madina qayerda? Shom bilan Hijoz o'rtasidagi chegara bo'lgan Busro qayerda? Mana payg'ambarimizni tarixini o'qigan odamlar bo'lsa, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam 12 yasharida amakisi Abu Tolib bilan Shomga tijorat safariga chiqadi. Shunda Busro degan joyda Buxoyro ismli rohib qaytarib yuboradi. Shomning eshigi u yer. O'rtada necha ming kilometr joydagi masofaga Hijozdan chiqqan o'tni yorg'i tushadi dedi. Bu bo'lib o'tdi birodarlar. 654 hijriy yilda. Qaranglar, bu ishlar qachonlar bo'ldi? Bu haqida Ibn Kasir hijriy tarixning 654 hijriy yil tarixida aytib o'tadi.
Xususan ular qatorida Imom Alloma Hofiz Shahobuddin Abu Shahob Al-Maqdisi ham yozib o'tadi. Kelinglar mana Hofiz Shahobuddinni ana shu o't haqida yozgan narsasini o'qib beraman sizlarga. 654-yilning Jumadil oxiri oyining 3-chi kuni, chorshanba kechasida Madinai Munavvarada baland ovoz paydo bo'ldi. So'ngra qattiq zilzila sodir bo'ldi. Yer, devorlar, shiftlar, ustunlar, eshiklar titradi. Bu zilzila soat-soati bilan davom etib turdi. Bu zilzila chorshanba boshlangan bo'lsa, juma kunigacha davom etdi. So'ngra Harroda ulkan bir o't paydo bo'ldi. Harro bu Banu Qurayza yashagan tomondagi joy, Madinaga yaqin bo'lgan joy. U o'tni kattaligidan go'yo bizning oldimizda turganda ko'rinib turar edi. O'tning balandligi 3 minorachalik balandlikda edi. Sel oqib keladigan yo'llarni to'sib qo'ydi. O't oqib kelishni boshladi, vulkan bo'ldi bu yerda. Madinada, Madinaga yaqin bo'lgan joyda, janubiy sharqida mana shu vulqon paydo bo'ldi. Oqib kelishidan to'xtamadi. Bir jamoa kishilar uni oldiga yaqinlashdik, uni ko'rishlik maqsadida tog'dan o't otilib chiqaradi. Iroq tomonidan keladigan hojilarni yo'lini to'sib qo'ydi. Tunda Madinadan xuddi hojilarning gulxanlari ko'ringandek uzoqdan ana shu olov ko'rinadigan bo'ldi. O't Madinaga qarab oqib kela boshladi. Bizning ustimizga yaqin kelib to'xtadi. Olov to'xtadi-da sharq tomonga qarab yurdi. Bu o't orasida tog'larda qoldiqlari, toshlar, shunga o'xshagan narsalar oqib kelayotganda shu toshlar ko'rinadi, kuygan toshlar. Vulqonga o'xshab toshlarni yeradi. Bu holda Alloh taolo Qur'onda aytgan ayni holat bo'lar edi. Innaha tarmi bi shararin kal qasr ka'annahu jimalatun sufr. Darvoqi dedi Alloh taolo, u jahannam har tomonga har biri qasrdek, xuddi sariq tuyalarga o'xshagan uchqunlarni otib turur. Xuddi shu narsa bo'ldi bizda dedi. Men bu maktubimni 654-yilning Rajab oyida payshanba kuni yozayotganimda bir oy o'tdi ortadan. Hali olov to'xtamagan edi. Bu vulqon bir oy oqdi. Bir oy oqdi. Bu o'tni Yambo ahli ham ko'rdi. O'zlarining qozilarini Madinaga xabar olib kelishi uchun yuborishdi. U Madinaga kelib, ko'rib holatni, o'zini ahliga borib, bu bo'layotgan ishlarni ta'riflashlikka til ojiz bo'ldi. Shuningdek Shomda yashagan Ibn Sha'na degan kishi ham yozadi. Biz dedi Damashqda turganimizda quyosh tutilishi bo'ldi. Bir oy Madinada oqqan bu vulqonni tutuni shunday bir osmonni qopladiki, Suriya Damashqni bilasizlar. Ana shu Suriyaning ustiga shunday tutun borganligidan quyosh tutilishi bo'ldi. Ortidan oy tutilishi bo'ldi. Quyosh tutilib nurli pasaygan paytda xuddi quyoshga tutun qoplab Kusuf deyiladi mana. Quyosh tutilib qolgan paytda o'tni yorug'i tushganligidan devorda o'tni aksi ko'rinardi deydi. Quyosh to'silib qoldi, lekin u o'tni yorug'i kelib turdi. Bu qanaqa katta o't edi? Olov osmonga baland ko'tarildi. U xuddi qal'aga o'xshar edi. Olov kattalashdi. Odamlar qo'rqib Masjidun Nabaviyga qarab borishdi. Boshlarida kiyimlarini yechib, o'zlarini e'tirof qilishib gunohkorliklarini Alloh taolaga istig'for aytishdi. Ayollar, yosh bolalar uylardan chiqib, Alloh taologa xolis duolar qildilar. Olovning qizil rangi butun osmonni qopladi. Odamlar kunduzi go'yo oy yorug'ida turgandek edilar. Kunduzgi holat oy yorug'ida turgandek turar edi. Nimadan? Tutunning ko'pligidan, osmon qoplanganligidan. Odamlar halok bo'lishlariga ishondilar. Shu kecha odamlarning hammasi masjidda qoldi. Kimisi Qur'on o'qigan, tasbih, takbir aytgan, ruku, sajda qilgan, duo qilgan holda tong ottirdilar. Qilingan tavba tazarrurlar sabab o't ortiga qaytdi, pasaya boshladi. Shu zamonda yashab o'tgan ulug' olimlarimizdan Imom Navaviy aytadiki, 654-yil, ya'ni bizning zamonamizda Madinada bir olov paydo bo'ldi. Bu buyuk olov edi. Madinaning janubi sharqida. Menga Madina ahlidan bo'lgan bir kishi xabarni berdi. Sadaqa Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan keyin mana hijratni 654-yilida mana shu payg'ambarimiz aytgan alomat zohir bo'ldi. La taqumu sa'a hatta takhruju narun bi ardi Hijaz tudiyu laha anaqul ibli bi Busra. Buxoriy rivoyati. Hijoz yerlaridan Busrodagi tuyalarning bo'yinlarini yoritadigan darajada ulkan bir olov chiqmasdan avval qiyomat qoyim bo'lmaydi. Mana bir qancha mayda, kichik alomatlarini o'qigan bo'ldik. Qaysinisi bo'lmadi?
Birodarlar bu bo'ldi emas. Mana inshaalloh ertaga o'sha kichik alomatlarning bir qismini o'qiymiz. 2 yoki 3 darsda kichik alomatlarni tugatamiz, keyin katta alomatlarga o'tamiz. Katta alomatlarigina qoldi. Ko'zimizni katta ochaylik. Bütün koinotni ontar to'ntar qilib tashlaydigan qiyomatning qachon bo'lishi bizga qiziq bo'lmasin. Chunki uyqu kichik o'lim bo'lsa, insonning haqiqiy o'limi kichik qiyomat deyiladi. Har bitta odamning ruhi og'zidan chiqishligi bilan uchun qiyomat boshlanadi. Alloh subhanahu va taolo ibrat oladigan bandalar qilgan bo'lsin. Nabiy sallallohu alayhi vasallamning oxir zamonga yaqin bo'lgan vaqtda sodir bo'ladigan ba'zi bir alomatlar haqidagi darsimizni davom etamiz. Mana darsga kirishdan burun bitta narsani bir e'tiboringizga qaratmoqchiman. Esterni 100 so'mligi bilan 50 so'mligi almashgan bir davr bo'ldi. Yosh kattaroqlarimiz biladi. Shu shunday bir to'polon bo'ldiki, eski kupyura pullarni yangisiga almashtirmasa, eskisi yo'qib ketadigan bo'lganda, shu bir bizitilayotganda bardak bo'lgan edi. Shunda bir og'ani bir katta ishxonada ishlar edi, shu ishxonaga bir katta kamazis 2 chamadon pul olib kelgan ekan. O'sha eski kupyuradagi pul ekan. Bu darsga kirishdan buni aytayapmanki, tushunib olinglar nimani o'qiymiz buni bu yoqiga. 2 chamadon olib qo'yib turib, o'sha buxgalteriyasiga olib kirib, "Mo bir chamadonini oling, bir chamadonni pul qilib bering" degan ekan. Ya'ni yillar davomida yeme, ichme, ehtimol zakotini bermay, ehtimol sadaqa qilmay, o'zidan ham qizg'anib topgan pulini bir kun kelib yo'q bo'lib ketishi xavfi bo'lib qolgan paytda shart yamini berib olishga tayyor bo'lyapti. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytganlardek, sadaqani afzali o'zing baxil, sog'lom, kambag'al bo'lib qolishidan qo'rqib, boylikdan umidvor bo'lib turgan paytda qilgan sadaqating deyildi. Ya'ni yo'q bo'ladigan mahalda odam berib yuborar ekan hammasini ham. Agar shunday bir endi shu odamga biroq aytgan bo'lsa-ki, shu shopirga keyingi oy pul almashadi degan gap bor. Ishonchli bir joydan eshitdik desa, "Ha" dedi-da, kuyib qoldi puliga. Endi keyingi safar o'sha odamning gapiga nima qiladi? Xulosa oladi, "Hech gap yo'qmi?" dedi. Keyingi safar aytdi, keyingi gapi ham to'g'ri chiqdi. Keyingi gapi ham to'g'ri chiqdi. Bora-bora shu odamni maslahatsiz hech qanday ish qilmay qo'yasiz, shunday emasmi? Endi biz quyida o'qiyotganimiz Nabiy sallallohu alayhi vasallamni oxir zamon haqida aytgan alomatlarini deyarli maydalari hamma sodir bo'lganini ko'rsangiz, endi payg'ambarimiz aytgan boshqa bashoratlarga bo'lgan iymoningiz kuchaymaydimi? Biz bu alomatlarni nima uchun o'qiyapmiz? Ha, bo'libdi-yu. Endi nima qizig'i bor buni bilishda, deyish mumkin. Biz nima uchun o'qiyapmiz? O'qib o'rganaylik va Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni aytgan boshqa bashoratlar ham bo'lishiga qalbimizda zarracha shubha qolmaydi. Demak, oxir zamon alomatlarini o'rganishdan maqsad Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning aytgan bashoratlarini qolganiga ham iymonimiz nima bo'lishligi? Ishonishligimiz, mukammal bo'lishligi. O'zi usiz ham iymon keltiraveramiz, lekin avvalgi darslarda aytib o'tdik, Ibrohim alayhisalomdek zot inna Ibrohima kana ummada de Alloh. Ibrohim bitta o'z ummat bo'lgan. Shunday kishi Parvardigor, "Ha, o'linglar, qana qilib tiriltirasan, bir ko'rsatmaysanmi?" dedi. Osmonni, malakotu samovatni ko'rsatgan Ibrohim o'zi Alloh taolo ko'zidan pardani olib qo'yib turib, boshqa bandalarning ko'ziga berkitilgan Allohning mulki ko'rsatilganida, "Shu zot qalbim taskin topsin-da" deyapti. "Ishonmaysanmi?" desa, "Ishonaman, lekin qalbim taskin topsin" deydi. Bu hadislarni, bu oyatlarni o'qiyapmiz birodarlar, biz haq yo'lda ekanligimizga yana bir qalbimiz taskin topishligi uchun, iymonimiz yana ziyoda bo'lishligi uchun. Nabiy sollallohu alayhi vasallam oxir zamonda sodir bo'ladigan ishlar haqida xabar berarkan, Nofiydan rivoyat qilinadi, u kishi aytadi: "Men Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytganlarini eshitganman. U zot aytgandi: Arab jazirasiga g'azot qilasizlar va Alloh taolo sizlarga uni fath qilib beradi." Ya'ni musulmonlar birinchi bo'lib Arab jazirasini qo'lga kiritadi. Musulmonlarni qo'lida bo'ladi to'laligicha. So'ngra Alloh taolo sizlarga Forsni hamda Rumni fath qilib beradi. Birinchi bo'lib fath qilinadigan joy Arab jazirasi ekanligini payg'ambar sollallohu alayhi va sallam aytdi va bu nima sababdan bo'ldi? Sahobalar davrida to'laligicha musulmonlar qo'lga o'tib fath bo'ldi. Ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam musulmonlarni xursand qiladigan bashoratlarni, kelajakda bo'ladigan tarixiy ishlarni Rasululloh hadislarda aytib beradi. So'ngra Alloh taolo Rumni fath qiladi. So'ngra Dajjolga g'azot qilasizlar, Alloh taolo uni ham fath qiladi. Ya'ni Dajjol kelgan paytda qo'rqinchli holatlar bo'ladi, lekin qo'rqmanglar dedi Rasululloh. Alal oqibat musulmonlar Dajjolni yenganda marhamat qiladilar. Imom Buxoriy darvoat qilingan hadisda mana mashhur hadis Adi ibn Xotam at-Toyi, bu kishi mana tarixda Xotam Toy deb saxiyligi bilan, sahovati bilan mashhur bo'lgan bir kishi, mana podshoh bo'lgan, nasroniy dinida bo'lgan, arab bo'lgan, Toy qabilasidan,
Hatim isimli kişi. Şunu oğlu, Adi İbni Hatam'ı Tayyi. Nasrani dini de bugün. Özünü, kabilesini, padişahı bugün. Şu kişi İslam'a girip, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aldı. Resulullah onunca bir kança hadislerde aytadı. Onu hazır okuyumuz, geleceğe bana şu baş aradılarıdı. Adi İbni Hatam'ı Tayyi dedi. Men Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in aldılar dedim. Bu kelime keltirip durgen künü. İslam'a en dikiriyen Müslüman. Bir kişi geldi de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e kambag'al ekanligidan shikoyat qildi. Ya'ni kambag'alchilik ko'payib ketdi xalqimizda dedi. Orqasidan ikkinchi odam keldi-da, yo'ldagi musofirlarga azor berayotgan qaroqchilar haqida shikoyat qildi. Shu vaqt Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ikkala odamning shikoyatini eshitib turib, Adiyga qarab aytdiki: "Ey Adiy", dedi, "Hironi ko'rganmisan?" dedi. Hiro Iroqni ana shu davrda Iroqni maydonida joylashgan katta bir shaharlardan bo'lgan. Adiyati yo'q, ko'rganmasman, lekin eshitganman ko'p narsani dedi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytlar ki, agar Alloh senga umr bersa, Hirodan bir ayol tuyasini minib, yolg'iz o'zi yo'lda hech kimdan qo'rqmagan holda, faqat Allohdan qo'rqib haj qilgani kelganligini ko'rasan dedi. Shunda Adi ibn Hatam to'yi hayron bo'ldi. Hiro qayoqda? Madina qayoqda? Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga shikoyat qilib kelgan, qaroqchilardan shikoyat qilib kelgan shey qarab turib, payg'ambarimiz so'zini aytar ekan, Rasululloh mana shu so'zini ikkita bashoratni berdi. Ya'ni Hiro degan Iroqni bir chekasidagi katta shahar musulmon bo'ladi, hamda qaroqchilar yo'q bo'lib, tamomiy musulmon o'lkasida tinchlik, xotirjamlik, omonlik hukm suradi. Ey Adi, agar Alloh sizga umr bersa, Hirodan bir ayol tuyani minib Allohning uyini haj qilgani keladi, yo'lda hech kimdan qo'rqmaydi. Bu bilan tinchlik va İslom kengashiga bashorat edi. Shunda Adi ibn Hatam'ı Tayyi endi İslom'ga kirgan kecha nasroniy bo'lgan podshoh o'zimga o'zim Hiromi dedi. Ajib dedi. Hiro bilan Madina o'rtasida hamma yoqda urushga janjalga to'zib tashlagan meni Toy qabilam bor-u. Ular qada qoladi? Ajoyib dedi. Ishongiz kelmadi. So'ngra Rasululloh davom etdi. Ey Adi, agar Alloh senga umr beradigan bo'lsa, Kisroni boyliklarini egallaysizlar va Allohning yo'lida sarf qilasizlar dedi. Kisro ana shu davrdagi yer yuzidagi eng qudratli ikkita mamlakatning bittasi edi, podshosi edi. O'sha davrda dunyoni boshqarib turgan, dunyoni idora qilib turgan ikkita kuchli mamlakat edi. Bu paytda Nabiy sollallohu alayhi vasallam faqat Madinaga ila hokim edi. Hali Arab jazirasi payg'ambarimizga bo'ysunmagan edi, hali Makka fath qilinmagan edi. Payg'ambarimizga har tomondan dushmanlar hujum qilib turgandi musulmonlarga Madinaga qarab. Mana shu paytda payg'ambarimiz kelajakda bo'ladigan buyuk fathlarni aytdi. Adi ibn Hatam to'yi Kisro? Kisro? Kisro ibn Hurmuza? Ma'qul dedi. Bu ma'qul emas dedi. Xuddi hozirgi kundagi ba'zi odamlar payg'ambarimizni kelajakda bo'ladigan bashoratlarga ishonqiramay qaragandek, bugun islomga kirgan Adi ibn Hatam to'yi ham ishonqiramagandek, ha deb qo'ydi. Shuna bo'lar ekanmi? Ya'ni ishoninglar birodarlar. Mana bir qancha alomatlarni o'qidik, bu bo'ldi bular. Bu mana Madinadan chiqqan o'tda aytdik, boylikni ko'payishini aytdik, vaboda aytdik. Payg'ambarimiz nima aytgan bo'lsa sollallohu alayhi vasallam, bularda hammasi bu bo'ldi. Kattalari qoldi deb aytdik. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam davom etib aytdiki, agar umring uzoq bo'lsa, bir kishi hovuchi to'ldir oltin bilan chiqqanini ko'rasan. Chiqadi, istaydi, sadaqasini yoki zakotini qabul qiladigan odamni topolmasdan qiynalganligini ko'rasan dedi. Adi ibn Hatam'ı to'y etadi. Rasululloh hadisda davom etdi. Sizlarga xuddi shu dunyoda mana shu narsalarda bo'lishini bashorat berganimdek, Alloh taologa ro'baro bo'lishlarda ham bashorat beraman. U kunda oralaringizda hech qanday tarjimon bo'lmaydi. Yuqoridagilar dunyodagi bashoratlar bo'lsa, oxiratdagi bo'ladigan bashorat mana shu narsa. Alloh taolo bir kishiga aytadi deydi. Sizlarga dinni yetkizgan Rasulni jo'natdimmi deydi. Banda ha deydi, jo'natgansan deydi. Alloh taolo seni moli dunyo bilan fazilatli qilganmidim deydi. Banda ha deydi. Shunda haligi banda deydi Rasululloh. O'ng tomoniga qaraydi, jahannamdan boshqa narsani ko'rmaydi. Chop tomoniga qaraydi, jahannamdan boshqa narsani ko'rmaydi. O'zingizlarda jahannamda o'tidan yarim dona xurmo bilan bo'lsa ham ehtiyot qilib olinglar dedi. Ya'ni payg'ambarimiz aytgan bashoratlar, qaranglar. Arab jazirasi fath bo'ladi dedi. Forsni fath qilasizlar dedi. Tinchlik, omonlik bo'ladi dedi. Hamda payg'ambarimiz qiyomat kunida Alloh taolo oldida hisob kitob turasizlar dedi. Dunyodagi aytgan narsalari
Adi ibn Hatam'ı tövbe etedi. Allah beni ömrümü uzun kıldı. Fars'ını fath kılıp, Kisra'nın hazineleri, Müslümanları kolu götürken, koşunda, ben hem baradım dedi. Allah da alın menge dedi, ömür verdi. Ve Hira'dan bir ayol, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ekkendik, tüyanı minip, yalgız özü haçkı gene, hiç kimden korkmasından amanlı İbrahim kegeni gene gördüm dedi. Eğer sizler, Allah sizler ömür verse dedi atrafı deyler ki, toldu tırlası bilen çıkıp, sadaka aladığı adamda topamagen adamın albatta köresiler dedi. Adi ibn Hatam iddiayı üçüncüsünü körmedi. Lekin etiyordu ki, Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Abul Qasım sallallahu aleyhi ve sellem etken başarattı ikitesini gördüm, üçüncüsüge ömür yetmedi şekilik. Lekin sizler anık köresiler dedi. Akala bu oldu. Ömer ibn Abdülaziz davrida. İki yılı toray halife bol şey karamazdan zekat sadaka aladığı adam komadı. Yeni ne mesela oldu bu hadiste? Allah da aladı aldı turasılar diye yaptı Peygamberimiz. Ortada bittiyen tercüman bu muydu? O günde buradalar. Eke yüke, tanış biliş, palançını ciyanı, palançını küya balası diyen gel bu muydu? Yalgız turasılar. Oyun tamamıyla da dozak, çap tamamıyla da dozak. Fakat Allah da Allah rahmet kıyarlar. Yarım dana hurmadı buyur bu sem sadaka kıvalilerdi. Çünkü köp katere biz bu hadiste, mana şu cage, can kegen payette, pulunu yarımı maçit geber, yarımını madrasa geber degen nesnenin paydası bu muydu? Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, başka hadislerde gelecekte boladigan muhim siyasi alamatlar hakkında başaradılar bir de. Ettiler ki eğer Kisra ölse ki o Kisra'dan keyin başka Kisra bulmaydı. Eğer Kaysar halak olsa ondan keyin Kaysar bulmaydı. Yani Müslümanlar Fars'ını fatkıladı. Kisra ana şu Fars paşasının lakabı olsa şu bilen tügedi. Bu başarat bu. Vizantinski imperiyonu ne yaptı? Eğer Kaysar katıl kılınsa ölse ondan keyin Kaysar bulmaydı yaptı. Hakikaten Müslümanlar kolu göttü. Bu şirkke, günah masiyetke tolgan imperiyalar yok oldu. Tahkik kelimesi ayarlar bulardı üstüde. Mana şu peygamberimizi başaradıkları kandir sadır hak bogan olsa hala sadır bulmayanları yani hud düşündürü geçe hak suratta sadır buladı. İmam Ahmet ve ondan başka bir muhaddis alımlarımız keltirgen hadis Abdullah ibn Amr ibn Aslan rivayet kılınadı. Biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bilen birgeydik, uzat yapırardı, biz yazıp durardık. Sahabalar Resulullah'tan soruştu. Ayyul madineteyni tuftahu avvalan. Al-Kastantiniyye, Amrumiyye. Bana bu ikide şehirden kaysa bir birinci fatih buladı ya Resulullah. Kastantiniyye mi? İstanbul hazır ki. Ya Rumiyye mi? Rim. Madinetul Hirakl tuftahu avvalan. Avval Hirakl'di şehre. İstanbul. Ana şu Kastantinopol deyilgen. Bizga tarixda o'tgandi Konstantinopolda o'qitilgan. Birinchi u fathi bo'ladi. Keyin Rumiya shahri dedi. Ishoninglar birodarlar, payg'ambarimiz bashorat beryaptimi demak bo'ladi bu narsa. Qachon bo'ladi? Vallohu alam. Lekin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sodiqul masduq bo'lgan zot. La yantuqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Rasululloh hech qachon havodan olib gapirgan emas. Magar vahiy bo'lgan. Alloh taolo umr bersa, ana shu Rumiyaning fathi bo'lganligini ko'rilar inshaalloh. Nabi sallallahu aleyhi ve sellem gelecekte boladiyan işlerden etken başaratlarından La taqumus sa'a hatta tuqatilu turk. Türklerge karşı gazat kuma gününgizce kıyamet kayın bulmayın dedi. Yani Türk degende biz bilgen Türklerimiz. Araplarda o davırda hazırım Türk degende Moğol Tatarlar nazarda tutulgan. Hani Nabi sallallahu aleyhi ve sellem hala bir 500 yıl 600 yıldan keyin boladiyan Moğol Tatarlarda hurucunu Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam shu davrlarda aytib qo'ygan. Mana bilamiz, biz yurtlarga ham bostirib kelgan, bu yoq u Kiyev Rusigacha bostirib borgan. Dunyoda ular ham o'zlarining tarixini qoldirgan. 150 yilga yaqin, balki undan uzoqroq muddat butun dunyoda titratib turgan. Rasululloh aytayapti, ana shu oyoq kiyimlari jundan bo'lgan qavm bilan urushmagunlarcha. Boshqa hadisda turklarga, ya'ni Mo'g'ul tatarlarga qarshi urushmagunlarcha qiyomat qoyim bo'lmaydi dedi. Necha yil oldi unga? 1430 hijriy yil hozir. 650-600 yıllarda bo'lgan. Necha yil o'tdi? 900 yil, 1000 yil bo'lib qoptimi? Birodarlar, payg'ambarimiz aytgan mayda alomat deganlari bo'lib oldi, kattalar qoldi xolos. Imom Navoiy aytadi, haqiqatan mana shular, ya'ni Mo'g'ul tatarlar bizni ham zamonimizda bo'lgan deb aytadi. Bu alomatlar sodir bo'lib oldimi? Demak, boshqalari ham bo'lishiga aniq iymon keltiramiz. Ya'ni mana bu oxirat ilmini o'rganishda foydalari degan birinchi darsimizda shunday aytilgan edi.
kelajakdan bir xabardor bo'lish uchun qaysidir toifa, qaysidir mamlakatning odamlari millionlagan pullar sarflayapti. Bir yildan keyin nima bo'lib bilish uchun baxshilarga borayotgan, jinlar bilan muomala qilayotgan, yulduzlarga qarayotgan, xullas ming xil yo'llar sarflayapti, millionlagan pullar sarflayapti, kelajakdan bir sekunddan keyin nima bo'lishini aytib bera olmaydi. Berilgan emas bu. Lekin bizda mana shunday kelajak haqida aniq ma'lumotlar aytilgan ilm turib, qanday bu narsani o'rganmaymiz? Bu shunday kitobki, Qur'on, payg'ambarimiz uchun shunday kitobki, o'tmish haqida qanday ro'y-ros gapirgan bo'lsa, kelajak haqida shunday ro'y-ros gapiradi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytgan bashoratlardan xavorijlarning chiqishligi. Ya'ni islom tarixida mana bilamiz, sahobalar bilan qarshi urushgan xavorijlar, ular haqida payg'ambarimiz nima degan? İmam Buhari ve Müslim rivoyati. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunday deganlar. Oxir zamonda shunday yoshlar chiqadi. Oxir zamonda shunday bir yoshlar chiqadi. Ya'ni yoshlar gohida o'zlarida ilm bo'lmaganligi uchun, shijoat, g'ayrati, jasurligi qo'zib turganligi uchun ilmsizligi tufayli ba'zi bir noto'g'ri ishlarni qilib qo'yadi. Mana shunday holatlarda mana shu yoshlar o'zidan katta yoshdagi ilm ahllariga murojaat qilishligi lozim bo'ladi. Ha, ehtimol yoshlarda ilm darajasi kattalarga yetib qolgandir ehtimol. Ehtimol kattalar o'z ustidan to'xtab qolgandir. Ehtimol yoshlar yangi ilm bilan kelayotgandir. Lekin kattalarda bu yoshlarda yo'q bitta narsa bor. Hayotiy tajribasi bor bo'ladi. Yoshlarda shijoatini deydi ulamolar. Keksalarda tajribasi bilan jilovlaylar deydi. Ana shu xavorijlarda chiqishligi haqida payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytganlar. Xavorijlar chiqqan vaqtda mana sahobalar ham bor edi. Ular ana shu sahobalarning birortasi ularga yonida ularga qo'shilgan emas. Vaholanki ana shu davrdagi eng yosh katta kishilar sahobalar bo'lgan edi. Rasulullohning hadisini davom ettiramiz. Oxir zamonda shunday yoshlar chiqadi. Ularning aqllari past bo'ladi, tentak bo'ladi. Ular Rasululloh sollallohu alayhi vasallam so'zini hikmat bilan so'zlaydi, ya'ni hadislardan gapirishadi hammasi. Qur'on o'qiydi, lekin o'qigan Qur'oni bo'g'zidan pastga tushmaydi. Ya'ni tatbiq qilmaydi, o'qigan Qur'oniga amal qilmaydi. Ular dedi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, dindan xuddi kamondan o'qi chiqib ketgandek tezlik bilan chiqib ketadi dedi. Hadisni gapiradi, oyatni gapiradi, lekin amal qilmaydi. Bo'g'zidan u yog'iga o'tmaydi. Bular kamon o'qi qanday chiqib kelsa kamondan shunday chiqib ketadi. Va ularni uchratsangiz, ularni o'ldiringlar. Chunki ularni o'ldirishda Alloh taolo huzurida o'ldirgan odamga qiyomat kunida ajr beradi dedi. Ya'ni oyatni gapiradi, hadisni gapiradi, fitnani qo'zayotgan bo'ladi. Oyatni gapirayotgan bo'ladi, hadisni gapirayotgan bo'ladi, ishini oqibatiga qaradigan bo'lsa, kufrga ehtimol sabab bo'ladi. Musibat shunda, hamma oyatdan, hadisdan hujjati bor. Bir fikrga qanotlanmagan, bir yo'lni ushlaganda, endi Qur'on o'qib birorta bir uni bir fikrga to'g'ri keladigan mazmunda oyat kelib qolsa, shay ham o'shatini oladida, mana dedi Qur'ondan hujjatim bor. Hayron qolasan, hammaning hujjati bor. Unisi ham kitob sunnatdan, bunisi ham. Mana shu holatda nima deyilish kerak? Nima qilish kerak? Kibor ulamolarga, yoshi ulug' bo'lgan, katta yoshdagi olimlarga albatta murojaat qilish kerak. Bu Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ko'rsatmalari. Haqiqatan mana shu xavorijlarni xuruji bo'ldi. Ulardan mana Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib roziyallohu anhu sahobalar bilan katta jang qildi. Mana shu jang Nahravon ma'rakasi deyiladi. So'ngra sahobalar ham boshqa ma'rakalarda, shuningdek ahli sunna jamoat e'tiqodidagi kishilar bu xavorijlar bilan davomiy suratda asrlar davomida jang qilib kelishdi. Yana payg'ambarimiz kelajakda bo'ladigan aytgan alomatlardan muvozanat, tenglikni, tartibni buzilishligi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam Abu Hurayradan rivoyat qilinadi, Imom Buxoriyda keltirilgan. Bir kuni odamlarga xutba o'qib turardi. Ayniqsa mana shu zamonimizda yaqqol ko'zga ko'rinib turgan, lekin payg'ambarimiz avval bashorat qilib qo'ygan alomatlardan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Abu Hurayradan rivoyat gapiryapti bizga dedi. Shat to'satdan bitta sahroyi arab chiqdi-da, "Ya Rasululloh, matassa? Qiyomat qachon qoyim bo'ladi?" Rasululloh sollallohu alayhi vasallam indamadilarda gapini davom etkizdilar. Bu yerdagi sahobalar bir-birlariga qarab, bittasi aytdi, "Eshitmadi" dedi. Bittasi eshitdi dedi, achchig'i keldi dedi. Chunki gapini bo'ldi dedi. Ya'ni mana shu savol berishlikda ham domlalarga yoki biror narsani bilmoqchi bo'lib savol berilsa, odobi bor. Ulamolar aytadi, to'g'ri berilgan savol javobni yarmi deyiladi. Ya'ni savol berishlikda ham o'zini yo'li bor, xuddi javob berishlik yo'li bo'lganda ham. Bu arobi endi sahroyi, ko'pam lug'at odob axloqi zo'r emas. Sha gapini bo'la, qachon qiyomat bo'ladi dedi. Rasululloh indamadida so'zini tugatgandan keyin hali kishini chaqirib turib, "Aynas Said, so'rovchi qani?" dedi.
Ana rostlamadiman dedi. Keldida u kishiga qarab turib, "Iza wussidal amru ila ghayri ahliha fantazir as-sa'a." "Iza zuyi al-amanat fantazir as-sa'a." Mana payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, agar odamlar omonatni zoya qilsa, omonatlar yo'qolsa, qiyomat kutib o'ringlar dedi. Ya Rasululloh, omonat qanday zoya bo'ladi deganda, yuqoridagi hadisda aytilarda, "Iza wussidal amru ila ghayri ahliha fantazir as-sa'a." Agar haqli odamlar qolib, noahil bo'lgan odamlarga bir ishni boshqaruv topshirib qo'yilsa, shu ishni qiyomatini kutaver deydi. Har bitta ishni o'zini ustas qilish kerak degani. Ya'ni omonat degani o'qituvchi maktabda omonatdor bo'ladi. Bolalarga ta'lim berish, ularni ongini rivojlantirishlik, ilm o'rgatishlik omonat. Agar shu o'qituvchi yelkasidagi omonatni ado qilmasdan xiyonat qilsa, bu bolalar o'tib ketadi. İçinde zor zor fahim farasatli, zihinli ihtimal alim allama boladigan yaşlar boladı, şu istiyadını yüzüge çıkaradı yoktuğuçu hıyanat kısa, bu bala ana şu adliliği çakap getirdi. Eğer tabib özünü yelkesindeki amanatını ada kımasından natoru taşhis koyup, natoru doğru bilgiler diyen olsa, bimbar öyledi, kıyamatta cevap verirdi. Eğer bir karhananın rahbarı, özünün rahbarlığı layık bulmasından egelleri olup, o'zi loyiq bo'lmasa ham, atrofida ish yuritadigan odamlarda loyiqlarni qo'ymasa bu ishxona nima bo'ladi? Bankrot bo'ladi. Demak, oxir zamonda alomatlardan bitta shu ekanki, ishlarni boshqarishlik noaqil odamlarni qo'liga o'tib ketadi. G'arb mamlakatlarini qarasanglar, bir firma yoki bitta kompaniya bir odamni shaxsiy kompaniyasi bo'lsa, 10 yil xizmat qildi bu odam. Lekin yangi bir ishchi keldiki, bundan ko'ra zo'rroq. Hech xijolat bo'lmaydi-da, mana shu ishni sendan ko'ra yaxshiroq qiladigan odam bor ekan deydi, buni javobini beradi, o'rniga qo'yadi. Shu bilan rivojlanib ketdi ular. Qo'y endi o'zimizga kisib olaylik. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bu ha shunaqa ekan deb eshitib qoladigan narsa emas. Har bittamiz omonatdormiz, nimanidir ustida. Agar o'qituvchi maktabda bolaga yaxshi ta'lim bermayotgan bo'lsa, Alloh taoloni omonat qilib bergan musulmon bandani bolasini haqqini ado qilmayapti, qiyomatda javob beradi. Ayol kishi o'zini erining mulkida o'tirib, erining ruxsatisiz tasarruf qiladigan bo'lsa, omonatga xiyonat qilyapti. Birodarlar, ko'zda omonati bor, tilda omonati bor, quloqda omonati bor. Shu omonatlarni ado qilsak, ado qiladigan bo'lsak, birodarlar, hayotimiz zo'r bo'ladi. Qiyomat alomatlaridan bittasi, agar ishlar noaql odamlar qo'liga topshirilsa, qiyomat kutib o'ringlar deydi. Bu yaqqol ko'zimizga ko'rinib turgan zamonlarda yashayapmiz. أقول قولي هذا واستغفر الله لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته